Aytsam bo'ladi, buni ayt. Qo'l oyog'im muzlasa oldingda bo'lgan payt. Sen haqingda she'r yozganman bilmam necha bayt. Oldinga ketayotgan vaqtim miya deydi ortga qayt. Seni har doim xayolingda boshqalar, meni miya emas qalbim boshqarar. Qotib ketgan qalbing balki tosh qadar. Sendan menga sevgi kerak, kerak emas boshqadan. Bu kulgichlaring aqlimni olsa, bu qarashlaring qalbimga o'tlar solsa, naqilay sen sabab yuragim qattiq yonsa, ha desang bu olov birdaniga so'nsa, axir qo'rqaman rad javobini olishga, qattiq qo'rqaman seni yo'qotishdan, juda qo'rqaman boshqa seni quchishidan, yuzingdan o'pishidan, bo'salar olishidan, qo'lingdan tutishidan, birga sayr qilishidan, kino ko'rishdan, sevgi izhor qilishdan, sen ham unga qarab turib mayin kulishingdan, uni o'ylab o'ylab har doim yurishingdan qo'rqaman rostdan ham. Bularni baridan telba deyishar balki qarab naridan, qizg'onaman seni boshqa nazaridan, tan olaman qo'rqaman bari-baridan, baribir aqlim olar bu qirmizi yuzlaring. Qalbim aytadi u bilan gaplash yuzlashib, axir javobni bilish uchun olish kerak so'zlashib, ko'zlashib. Ko'rishamiz.